o'zbekman. O'zimga xon, o'zimga bekman. Ildizi baquvvat o'zbekman. O'zimga xon, o'zimga bekman. Dunyoni titratgan bir zamon, u mani Sohibqiron Temur bobom. She'riyat shohidir Navoiy, hadislar sultoni Buxoriy. Bobolari buyuk o'zbekman. O'zimga xon, o'zimga bekman. Bobolari